Gollar o'nligi. Superligada 15-chi tur ortda qoldi. Ushbu tur chiroyli va jozibali gollarga boy o'tdi. Shu bois biz sizlarga gollar o'nligini taqdim etamiz. Gollar o'nligini Mirjahon Mirahmadov boshlab beradi. Haq nazariyning ajoyib pasdan so'ng Xurshid Xiyosov katta tezlikda oldinga boradi va darvozabonni ham aldab o'tib, to'pni sekingina yo'lladi. Biroq raqib futbolchisi kirib ketayotgan to'pni to'xtatdi. Qaytgan to'pni Mirjahon Mirahmadov darvozaga qiyinchiliksiz joyladi. Gol oddiy va oson dersiz, lekin golgacha bo'lgan vaziyat juda chiroyli. Paxtakor legioneri Banashakning foydali ish koeffitsiyenti hozircha yomon emas. Sardor Sobirxo'jayev uning pasidan so'ng darvozani mana shunday ishg'ol qildi. Superligamizda bunday aqlli zarba berilishi va u darvozabonning yaqin pastki burchagiga yo'llanilishi kamdan-kam uchraydi. Bostiga bu gol O'zbek El Clasicosida kuzatilsa. Mirjahon va AGMKga atalgan tur. Shu kuni olmaliqliklar nima qilsa qildi, hujumchi ham. Mirjahon Mirahmadov qanotdan oshirilgan to'pga shunchaki oyog'ini qo'yish orqali golning chiroyini oshirdi. Qo'qonliklar vakili raqib himoyachilarining palaparchiligidan foydalanib qoldi. Yangi maydonda Qo'qon 1912 futbolchilari ham chiroyli gol ura oladi. Buni Norbek misolida ko'rdik. Sodiyona qarshi hujumda 2 ta pas bilan gol ura oladigan jamoa. Himoyachi to'pni tepdi, Nasimov pas berdi. 39 yoshli Jasur Hasanov jarima maydoniga kirib to'pni to'singa tekkizib, to'rga kiritdi. Hasanov shu yoshda ham Sodiyonaga foyda keltirmoqda. Zoran Marushichning bu golni sharhlovchi Xayrullaka Hamidov chiroyli ifodaladi. Ortiqcha ta'rifga hojat yo'q. Shuning uchun sharhni tinglang. Va Zoranga to'p uzatib berildi. Marushich zarba berdi va gol! Zoran! O'yin jonli efirda namoyish etilmagani uchun golga ta'rifni sharhlovchiga qoldirdik. Norbek kiritilgan o'nlikka Jo'raqo'ziyevning goli kiritilmasa bo'lmasdi. Olimpikning bu hujumini ko'rgan muxlis jamoani Superligaga endi chiqqan deb o'ylamaydi. Oldindan o'ylangan reja va gol. Oybek Bozorov qanday harakat qilsa shunday gol urdi. Yengil va og'istalik bilan darvozani ishg'ol qildi. Golning nafisligi shundaki, Alqulovning pasidan keyin biroz to'xtab, raqibning o'tib ketishidan so'ng bemalol gol urishdi. Husayn Norchayev bu mavsum bir maromda o'ynay olmayotgandir, lekin mana shunday reytlari bor. Norchayev Yevropa Chempionlar Ligasida Patoning Barcelona darvozasiga urgan golni eslatib yubordi. Tezkorlik, raqiblardan o'tib ketish va darvozabonni imkonsiz qoldirish. Nazaridan shedevr. Siyavushning zarbasidagi trajektoriya golga yanada chiroy baxsh etdi. Buni ham xorij futbolidagi golga o'xshatmasak bo'lmaydi. David Villa El Clasicoda Iker Casillas darvozasini mana shunday ishg'ol qilgandi. Agar so'rovnoma o'tkazilib, Haqnazariy va Villaning goli birinchi o'ringa da'vogarlik qilganda, balki Siyavush ko'proq ovozga ega bo'larmidi?